ustoz mening qur'onga yoki ollohga nisbatan odobsizlik qilish niyatim yo'q lekin menga bu savolni bir ateist berdi va agar shu savolimga javob bersang islomga kiraman dedi men ilmim yo'qligi uchun javob bera olmadim savol shuki alloh taolo zoriyot surasining qirq to'qqizinchi oyatida biz har bir narsani juft juft yaratdik shoyat eslatma olsangiz dedi degan lekin chuvalchanglar germafiradit hayvon ya'ni o'zini o'zi urug'lantiradi shuni tushuntirib bersangiz bismillah alhamdulullah vassalatu vassallam ala rasululloh ad endi bu atis mardimni hamma gapiga javob beraman desangiz avvalambor ular o'zini aqlini yig'ishtirib olib masalan o'zini insoniyligiga o'zini qayerdan paydo bo'lganligiga qarasa ularga hech qanaqangi o'zi hujjat ham javob berish ham kerak emas edi mana shunga javob bersang islomga kiraman bo'lmasa islomga kirmayman degani bu islomga kirmayman degani xuddiki <laughs> qurayish kofirlari kelib turib bizga mo'jiza ko'rsat deb rasulullohga mo'jiza talab qilishgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'jiza ko'rsatsalar yana o'sha o'zlarini kufrida tug'yonida yana ketavergan mana kelib turib oyni ikkiga bo'lib beradigan rasululloh ollohdan so'radilar alloh subhanava taolo oyga buyurdi ikkiga bo'lindi biri tog'ni ta bu tarafiga biri narigi tarafiga o'tib shunday makkani ikki tarafiga o'tdi oy butun dunyodagi odamlar o'sha payt oyni ikkiga bo'linganligini ko'rgan lekin nima deyishdi işte ular eng juda yaxshi sehrgar ekansan işte. deb ketishdi iymon keltirmaydigan odamga o'zi har narsa bahona lekin baribir ham uh, bunga javob tariqasida bu oyatni tafsirida tapsir, uh, mufassir ulamolar nima degan bu juda ham qoniqarli uh, hech qanaqangi bu yerda aqlga zid bo'ladigan uh, hisga voqega zid bo'ladigan narsa yo'q bu yerda alloh taolo qur'onda aytyaptiki vamin şey har bir narsadan biz juft juft qilib yaratdik degan juft qilib yaratdik degani nima degani bunda mufassir ulamolar ikki xil gapni aytishgan ba'zilar aytganki juft degani ikki xil narsadan qilib yaratdik masalan yaxshi yomon uzun qisqa shirin achchiq masalan mo'min va kofir jin va inson mana shunga o'xshagan ya'ni hidoyat va dalolat kecha va qorong'u quyosh va oy masalan oyni ikkita juft qilib yaratdik quyoshni ikkita juft qilib yaratdik yoki yulduzlarni har biri ikkita ikkitadan degani emasku bu buni biz voqeda hammamiz buni ko'rib turgan kuzatib turgan narsa bu masalan quyoshni jufti qani bo'lmasa deyilmaydi ya'ni zavjayni degani demak mana shu tafsir bo'yicha qaraganda quyosh va oy ota va ona masalan mana shunday ya'ni har bir narsani yonida bir jufti bor qilib ikkitalik ikkitalik qilib yaratdik deyishgan va yana ba'zi mufassir ulamolar aytishganki har bir narsadan juft qilib yaratdik degani erkak va ayol qilib yaratdik hozirgi savol beruvchini nimasi muammosi chiqqan joy agar hamma narsa erkak va ayoldan bo'layotgan bo'lsa chuvalchinglar erkak va ayoldan bo'lmayaptiku deyapti bu kishi savol beruvchi odam unga o'xshagan chuvalchingda bilmaymiz endi balkim o'shandaydir balkim uni erkak ayoli bordir uni o'zi ham masalan hali bilami yo'qmi balkim shundaydir ham deng ani undan ham ochiqrog'i farishtalar masalan erkak va ayol emas farishtalar farishtalarni jinsi yo'q ularni alloh subhanava taolo bir xil holatda qilib yaratgan ya'ni farishtalarga nima deymiz bo'lmasa juft qilib yaratdik degani biz ko'zimiz ko'rib turgan masalan odamlar ko'payadigan hayvon masalan odamlarni o'zlari hayvonlar umumiy holatda erkak va ayoldan ko'payadigan qilib ollohni qonuni shunday yaratdi lekin odamlarni ichida ham ba'zi istisnolar qildiki erkak va ayolsiz yaratdi mana misol uchun odam alayhissalomni o'zi shundoq alloh taolo tuproqdan yaratib ruh berdi yoki momohav onamizni faqatgina odam alayhissalomni qaburg'asidan chiqarib yaratdi yoki iso alayhissalom faqat ayoldan tug'ildi erkaksiz ayolni o'zidan tug'ildilar masalan bu ollohni qudrati bu yani boshqa odamlar bo'lsa hamma odamlar erkak va ayoldan paydo bo'ldi ya'ni bu oyatni shunday tushunamizki har bir narsadan juft qildik degani sizlar ko'rib turgan umumiy mana shu oldilaringdagi hamma narsadan juft juft qildik erkak va ayol qildik mana hayvonlar erkak va ayoldan ko'payadigan bo'ldi degani bu e, bu degani butkul istisnosiz hech narsa qolmadiki illo uni jufti bor unda quyoshni ham masalan jufti bo'lishi kerak oyni jufti bo'lishi kerak maloykalarni jufti bo'lishi kerak aytaylik o'sha savol beruvchini gapidagi chuvalchinglar ham o'shalarda jufti qani bo'lmasa degan savol bo'ladi buni shunday tushunishimiz kerakki e, har bir narsa degan gap arab tilida ham o'zbek tilida ham bu uslub bor hamma narsa degani umumiy holatda sizni oldingizdagi hamma narsa degani masalan ot qavmi haqida alloh taolo aytganda e, shamolni yubordik hamma narsani vayron qildi degan tallohni bi izni bilan hamma narsani vayron qildi ma'lumki ot qavmiga kelgan shamol tog'ni vayron qilmagan hamma narsani degani nimani tushunamiz biz hamma narsani vayron qildi degani ot qavmiga tegishli bo'lgan uy joylariyu o'zlari mana shu qishloqni hamma joyini dabdala qildi degani e, bu yeru osmonni vayron qildi degani emas bu dengizlar tog'lar o'rmonlar boshqa joylar hamma joy turibdi va aynan o'sha shamol ot qavmi yashab turgan joyni vayron qildi xuddi shunga o'xshagan masalan bilqis haqida saba qavmini podshosi bil, bilqis haqida aytadiki yamandagi nima sulaymon alayhissalomni nimasida men ularga bir podshosi bir ayol ekan hamma narsasi bor ekan degan bunda ham hamma narsa shay şey deyapti hamma narsasi bor ya'ni hamma narsasi bor degani podshohlarda bo'lishi mumkin bo'lgan hamma narsa bor degani bu deganiki uni hamma narsasi bor degani butun nima xayolizga kelsa o'sha bor ekan degani deb tushunmaymiz xuddiki masalan bir uyga kirdim hamma sharoit hamma narsa bor ekan desangiz uyni de ichida samolyot ham bor ekanmi vertolyot ham bor ekanmi demaydiku hech kim hamma narsa degani shu uyga tegishli bo'lgan hamma jihoz bo'lishi kerak bo'lgan hamma narsa bor masalan uyda gilami bormi masalan yoki derazasi eshigi bormi boshqa bir şey. yashasa bo'ladigan uyni yo hamma yog'i bor hamma sharoiti bor deyiladi lekin o'shani ham ichida ko'p narsalar masalan siz dunyodagi hamma narsa bor ekan desa bir afrikadagi bir mevani topolmadim u uyni ichida mevalar yo'q ekan deb chiqmaysizku ahlini yig'ishtirib ydi ko'rgan odam tushuntiraolgan bo'lsam bu narsa arab tilida majoz deyiladi hamma narsani degani umumiy mana shu sizlar ko'rib turgan sizlar ishlatayotgan hayotlaringdagi ko'z oldilaringdagi hamma narsani juft juft qilib yaratdik degani mana bizni ko'zimiz ko'rib turgan narsa shu umumiy holatda birorta bir odamni bir biz hali istisnosiz aytishimiz mumkin erkak va ayolsiz tug'ilganligini ko'rmadik masalan şey o'sha qur'on nozil bo'lgan zamondan boshlab hozirgacha kim tug'ilgan bo'lsa hammasi erkak va ayoldan paydo bo'lib tug'ilyapti ya'ni mana bu ham hamma narsani biz juft juft qildik erkak va ayol qildik degani hayvonlar ham xuddi shunday bo'lyapti biz ko'zimizga ko'rib turgan narsalar endi bir chuvalchang bormi biz ko'zimizga ko'rinmagan bir hayotda ko'rinmagan kundali e, deganim e, de e, de kundalik hayotimizga bir daxlsiz bo'lgan hayvonlarda bular yoki farishtalar masalan undan ham ochig'i masalan farishtalarda erkak va ayoli yo'qligi ma'lum narsa hammaga demak o'sha hamma narsani juft qildik degan ma'no sizlarni hayotlaringda shu ko'zlaringga ko'rinib turgan kundalik hayotda sizlar normal hayotdagi holatlaringdandagi hamma narsani juft juft qilib yaratdik degani bu bir tafsirni bir ma'nosi bir ma'nosi e, aksar mufassirlar aytgan narsa juft qildik degani o'sha ikki xil ikki xil ikkita nav qilib yaxshi yomon uzun qisqa kecha kunduz oq va qora shirin va achchiq hidoyat va zalolat jin va inson quyosh va oy deganday jannat va do'zax masalan hidoyat va zalolat mana qarang ana shunday ikki xil qilib yaratdik degan ma'noni tushunishgan allohu alam